Bolam, bolam deyavermay orqaga qarab otam, onam ham deb, bolang yoshligida bola, ota onang qariligida bola. Voy aka. Hech qachon o'zing haqingda boshqalarga ko'p gapirma. Yodingda tut. Hasadgo'yligi tutgan paytda ko'zi ojiz ko'rishni, kar eshitishni, soqov gapirishni boshlaydi. Voy, voy. To'q. Puli yo'qligidan hamma noliydi. Lekin bilimi yo'qligidan hech kim nolimaydi. Bugun nima bo'lyapti? Hamma yetadimi deyman. Ba'zilar vatanlarini shunaqa maqtashadi, shunaqa maqtashadi. Xuddi sotadigandek.